En suyuklik peygamberi Cenabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ümmet kılgen Rabbimiz Allah Ta'ala'ya bir adet hamd-ı sanalar busun. Çünkü birden bir bir ayıp, birden bir uzunu zatı da öte pak bulgen ve her bir nersege kadir bulgen zat Allah dur. Maqtovga arzigulik zot Allohdir. Huvallazi xalaqalakum ma fil ardi jami'a. Ey Allohning qudratini ko'ring. Alloh taolo shunda zotiki borliqni, borliq kurrai zamin, yer osmon o'rtasidagi barcha narsalarni ey bandalarim ''Mən sizler üçün yarattım'' deyipti. ''Ve cealnâ leyle libâse'' ''Keçkurunnu mən sizlerge libas kılıp, aram almalı gengiz üçün keçkurunnu sütgeni ten yarımını dam almalı gengiz üçün aile bağrıda, hatun balaçaka aldı da dam almalı gengiz üçün keçkurunnu libas kılıp koydum. Çünkü sizler unaqa qudrat, unaqa quvvat egasi emassiz. 6-7 soat, 8 soat uchi tamom bo'lasiz, quvvatingiz qolmaydi, charchaysiz. Shu bandalarim kechqurun uxlasin, ertasi kuniga ibodatlarga quvvat olsin, dam olsin deb men sizlarga kechqurunni yaratdim. Va ja'alna nahara ma'asha. Kunduzini esa sizlarni tirikchilik qilmoqligingiz uchun, ro'zg'or, dala, bozor, o'char tijoratlaringizni qilmoqligingiz uchun men sizlarga buni tirikchilik manbai qilib qo'ydim. Buni yaratgan kim? Alloh emasmi? Dala doshdagi uydagi mol-qollar sigir, buzoq, qo'y, qo'zi, ot, eshak hammasi kim uchun? Biz uchun emasmi? Butun dovu daraxtlar hosil qilib o'zidan mana bundaqa shirin shakar lazzat ne'matlar chiqarib berishligi biz uchun emasmi? Tog'lardan shaqillab qaynab turgan tosh orasidan chiqayotgan buloq suvlar, bu mana bu musaffo havo, bu quyosh, bu oy biz uchun emas mi? Yolg'iz edik Alloh taborak va taolo bandam hasratda yashamasin, sokin, xotirjam hayot kechirsin deb bizlarga juft bergan, juftlarimizdan zurriyot farzandlar ato etgan Alloh emas mi? Mana bu dasturxondagi ne'matlarni qudrat qozonida pishirib, bunga rang bergan, bunga mazza bergan, bu bilan bizlarni ochlik, chanqoqlik balosidan saqlab qo'ygan Alloh emas mi? Bu zotni tanimaslik ayb-ku. Bu zotni itoatini qilmaslik gumrohlik-ku. Bu zotni qaytargan ishlaridan, gunohlardan qaytmaslik bu ahmoqlik-ku, birodarlar. Iso alayhi salatu va salom yo'lda vazillab qochyaptilar. U ko'rgan odamlar yugurib borib orqalardan, ey Isoyi ruhulloh baraka topkur, axir orqasida bir pichoq ko'targan, bir bolta ko'targan bir johil odam yo'q, orqangizdan bir yirtqich bir hayvon quvlayotgan yo'q, bu tezlikda qayoqqa qochyapsiz desalar, yana indamay qochib, yana ey baraka topkur Isoyi ruhulloh, qayoqqa qochyapsiz axir, kimdan qochyapsiz desalar, Iso alayhissalom, men ahmoqlardan qochyapman degan ekanlar. Ey İsa ruhulla baraka topkur, sizni duoyingiz bilan badaniga oq tushgan peslar tuzaldi. Sizni duoyingiz bilan bedavo dardga chalingan kasallar shifo topdi. Sizni duoyingiz bilan ism-i azam o'qigandingiz, tili gunglar tili ravon bo'lib gapirdi. Sizni duoyingiz bilan ko'zi ko'rlar tug'ma ko'rlar ko'zi ochildi. Siz duoyingiz bilan hatto avvalda o'lib ketgan insonga Xudoy taolo hayot berib uni tiriltirdi-ku. Shuncha narsaga duoingiz o'tgan bir ahmoqlarni ham haqqiga duo qiling.
ular ham bu balodan, bu dardan qutulsin. Nimaga duo qilmaysiz deganlarda to'g'ri. Mani duoyim bilan ismi azamni o'qidim, ko'rlarni ko'zi ochildi. Tili soqovlarni tili ravon bo'ldi. Hatto o'liklar ham mani duoyim bilan Allohning marhamati bilan qayta tirildi. Lekin ahmoqlarga mani duoyim o'tmaydi. Chunki ahmoqlik Allohning bandasiga bergan qahridir degan ekanlar. Mana shu ahmoqlar bor ekan, dunyoda fasod hech qachon to'xtamaydi. Buzg'unchilik, urush, janjal hech qachon tuzalmaydi. Alloh subhanahu va taolo vala tufsidu fil ard. Ey bandalarim, yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyapti. Tinch, totuv yashanglar deyapti. Dunyodagi bo'layotgan bu kelishmovchiliklar, xalqlar o'rtasida, odamlar o'rtasida, mahalladoshlar, qo'ni-qo'shni, quda-andalar o'rtasida arzimagan narsaga urush, janjal, to'polon, qon to'kishlar nimani kasofati? Mana shu ahmoqlarning kasofatidan bo'ladi, birodarlar. Bularga Alloh taborak va taolo qahr qilganligi uchun hatto payg'ambarni duosi ham ular haqida qabul bo'lmaydi. Ana shu ahmoqlarni tarixda qaraydigan bo'lsak, avvaldan azaldan kelgan ney-ney podshohlar ahmoq bo'lgan, Firavunga o'xshagan, Xomonga o'xshagan ahmoq podshohlar bo'lgan, Qorunga o'xshagan ahmoq vazirlar bo'lgan, Abu Lahab, Abu Jahlga o'xshagan payg'ambar alayhissalomni davrlarda turgan, Rasulullohni ko'zlari bilan ko'rib, Rasulullohni so'zlarini quloq bilan eshitib hidoyat topmagan ahmoqlar bo'lgan. Hozir ham yer yuzi mana shu ahmoqlar bilan to'lib toshayotibdi birodarlar. Ahmoq kim? Ahmoq Xudoni tanimagan kimsa. Xudoni itoatini qilmagan inson ahmoq inson bu. Xudo buyurgan amallarni qilmagan inson ahmoq inson bu. Xudo qaytargan gunohlardan qaytmagan inson bu ahmoq inson. Payg'ambarni tanimagan, payg'ambar ko'rsatgan yo'lga yurmagan inson ahmoqdir. Inson bo'lib insoniylik nomiga dog' tushiradigan ishni qilayotgan bor inson bormi? Erkakmi, ayolmi, yoshmi, qarimi? Alloh nazdida ahmoq inson hisoblanadi, birodarlar. Birovni ahmoqsan deb so'kishlik uni onangni degan bilan barobar, birodarlar. Juda yomon so'kish bu. Yo'q, qattiq haqorat bu birovni, chunki ahmoqlikda Allohni qahri turadi. Allohim bizlarni mana shu kasofat kimsalardan qilib qo'ymagin. Bizni o'zimizni, bizni farzand, oilalarimizni, bizdan tarqaladigan zurriyohlardan Xudoyo, seni tanimaydigan, payg'ambaringni tanimaydigan, diningga itoat qilmaydigan osiy, shakkok kimsalarni, ahmoq kimsalarni Allohim chiqarmagin. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga durud salovatlar bo'lsin. Payg'ambar alayhissalom 23 yil payg'ambar bo'lgan bo'lsalar, payg'ambar alayhissalotu vasallamga ergashib, bu zoti boborakotga bay'at qilib, bu zot ko'rsatmalarida yurib, qaytarganlardan qaytib Qur'on sahifalarida radiyallohu anhum va radu anhu degan maqomni, o'shanda qabr satrlarini yozdirgan zotlar bor edi. Ular dunyoning eng baxtli, iymoni shuhudi iymoniga ega bo'lgan, Rasulullohdan din shariatni bevosita o'rgangan va mana shu din shariatni butun dunyoga yoygan, yetkazgan zotlar bor edi. Bulardan Alloh rozi bo'lsin. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning 23 yil hayotlarida bu zotga ozor bergan, bu zotga zarba bergan, bu zotga yomonliklar qilgan ahmoqlar ham bor edi. Ana shularga misol qilib Alloh taborak va taolo tabbat yada abi lahab va tab. Abu Lahabni qo'li qurusin, qo'li qurudi, qo'li qurusin deb duoibatni olgan ahmoqlar ham bor edi. Mana shu ibrat, birodarlar. Amakilari, Rasulullohni amakilari bo'la turib Alloh taborak va taoloning la'natini olgan kimsaga qandoq kasofatlar berilsa, mana surai Tabbat bor. Dunyoda qaysi bir musulmon, qaysi bir inson dunyoni qay yerida, qay yerida mana shu Tabbat surasini bir tilovatlarda o'qiydimi, namozlarda o'qiydimi yoki yo'lma-yo'l o'qiydimi? Qancha inson Tabbat
yedani o'qursa har kuni har bir o'qilingan tabbat uchun Abu Lahabni jahannamdagi azobi yangilanaverar ekan. Yangidan qayta-qayta yangi azob berilaverar ekan. Mana ahmoqligining kasofati qanday oqibatlarga olib boradi. Allohim, bizlarga islom degan ulug' diningni berding. Bu dinni bizlar birodarlar bir joylarga borib, sahobiylarga o'xshab, jonimizni qutqarib, molimizni qutqarib borib din o'rganmagan biz. Dinni izlamagan biz. Bir Makkada bir payg'ambar chiqibdi. Ana shu payg'ambar Madinaga hijrat qildi ekan. Men endi borib bir mana shu payg'ambardan dinni, shariatni, mohiyatlarini, sir asrorlarini o'rganay. To'g'ri yo'lga o'xshayapti. Yaxshi gaplar gapirayotgan ekan, yaxshi ishlarga buyurayotgan ekan deb biror bittamiz bobolarimiz borib dinni İslam'ını o'rgangan emas. Bu dinni ashoblar olib kelishdi. Mana shu dinni ashoblar olib kelgandan keyin birodarlar ota-bobolarimiz bu dinni birdaniga to'lig'icha qabul qilishdi. Husayn ibn Abbos sizlarni zaminda yotibdi. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu zotlar siz va bizlarga mana shu siz e'tiqod qilayotgan bizler ihlos qilgan dinni mana shu zotlar tayyor ikki qo'llab turib olib kelib berdi. Ey Samarqand xalqi, ey O'zbekiston xalqi, mana biz payg'ambarni omonatini olib keldik. Payg'ambarni vakili bo'lib keldik. Sizlar u yerga bora olmadinglar, bora olmas edinglar. Bizlar sizga mana shu islom dinini to'lig'icha ahkom arkonlarini, Qur'oni Karimni oyatlarini olib keldik. Qabul qilinglar. Saodat topasiz. Ikki dunyoda yuziz yorug' bo'ladi. Oxiratda jannat sizlarniki bo'ladi degan mazmunda olib kelib berdi. Ota-bobolarimiz bu dinni o'rganib, bu dinda ustozlik maqomiga yetishdi. Dindan dars beradigan zotlar mana shu zaminlardan chiqdi. Biz ana shu zotlarning bugun orqada qolgan avlodlarimiz. Biz bugun dining nima desa, islom deyapmiz-u. Lekin islomni bilmaymiz-u. Payg'ambaring kim desa, payg'ambarim Muhammad alayhissalom deyapmiz-u. Lekin payg'ambarni tanimaymiz-u. Kitobing qaysi desa, kitobim Qur'on deyapmiz-u, lekin kitobimizni Qur'oni Karimni o'qiy olmayapmiz-u. Qiblang qaysi desa, Ka'batulloh deymiz-u, bir kunda 5 mahal namozda shu yoqqa qarab o'qimaydiganlar qancha, qiblaga yuzlanmaganlar qancha, yo'lma-yo'l yurib mashinani duch kelgan joyda to'xtatib, qiblaga qarab siyib ketayotganlar qancha oramizda. Yana biz aytamizki, biz musulmonmiz. Ey musulmonni, musulmonni alomati bor birodarlar. Musulmon bir-biri bilan Xudo ne'mat qilib bergan suvni talashib qirpichoq bo'lmaydi. Musulmon inson ham shaharini ham qishlog'ini mix bilan pichoqlab o'ldirmaydi musulmon. Inna lil islami su'an va manor va manoran kamanori tariq deganlar payg'ambar alayhisalom. Islom alik yo'lga yo'l belgilari qo'yilganini singari islomni ham o'zini belgi va alomatlari bordir deydi. Islomni o'zini belgilar 1440 yil nariyada aytilgan hadisni mo'jizaligini qarang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadisi muboraklari har bir zamonda, har bir yerda, har bir insonga birday shifo bo'ladigan malham edi. Bu malhamdan foydalanib shifo topganlar, qalb dardiga shifo topganlar, shubha dardiga shifo topganlar, chin ixlosga ega bo'lgan, chin iymonga ega bo'lgan insonlar bor. To biz Rasulullohga ergashmasakam biz, to Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnat va siyratlarini hayotimizga tatbiq qilmasakam biz, to biz janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qaytargan gunoh, qabohat ishlardan qaytmasakam biz, birodarlar, bizlarni hayotimiz arosat bilan o'tib, qiyomat kuni hasrat qilguvchi bandalardan bo'lishligimiz shubhasizdir. Yo'lga yo'l belgisi nima uchun qo'yilgan? Qachon qo'yilgan? 100 yil nariyog'ida 1921 yilda
O'zbekistonni respublikasini biror bir joyida birodarlar yo'l belgisidan asorat bo'lmagan, splashnoy palasa bo'lmagan, razvorot bo'lmagan, tezlik 70 tezlik bo'lmagan, stop zapirishon bo'lmagan, yo'lda gayi bo'lmagan, shtrafnoy plashatka bo'lmagan birodarlar. 100 yil naryog'ida bo'lmagan. Bu hadisni janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 14 yarim asr naryog'ida aytibdi. Yo'lga yo'l belgilarini qo'yilganini singari islomni ham o'zini belgi va alomatlari bordir deyapti. Yo'lga chiqqan inson yo'l qoidasiga to'liq rioya qilsa, tezlikni 70 dan oshirmasa, yoki boyagi razvorotlarda yoki boshqa bir palasalar bosilmasa, stopda to'xtasa, qizil svetoforda to'xtasa, sariqda to'xtasa, ko'kda yursa, birodarlar, yo'lga chiqqan inson o'zi ham, mingan markabi ham, o'sha markabida o'tirgan passajir, ya'ni yo'lovchilar ham salomat manziliga yetishligiga kafolat bo'lganidek, islomni qonun qoidalariga rioya qilgan inson o'zi, ahli ayoli, farzand bola-chaqalarini salomat bu dunyo g'urbatidan olib, iymonda, islomda jannat darvozasiga salomat olib borishiga kafolatlangan birodarlar. Biz islom deganda nimani tushunamiz? Islom deganda bizlar bir o'g'il o'ylantirsak, nikohlab qo'yishligimiz kerak ekan. Qiz chiqaryotgandek nikoh o'qitib qo'yishimiz kerak ekan. Bir mahalla ko'yiga bir ozgina osh berib ehson qilib qo'yish kerak ekan. O'g'il farzandlar bo'lsa bir mana shu to'y egalarini singari bir xatni qilib qo'yishimiz kerak ekan. Yo'inki birov o'lsa bir janoza o'qib qo'yishimiz kerak ekan. Shu deb tushunamizmi? Islom shumi bizlarda? Tushunchamiz shumi? Chunki aksariyatingizlar hozir shuni islom deb tushunasizlar. Shundan boshqasiga amal ham qilayotganinglar yo'q. Chunki namoz o'qimayotganlar mingta oranglarda. Masjidga bormaganlar mingta. Mana shu yilgi Ramazon ro'zasini tutmaganlar undan ham ko'p. Qolgan amallarni, qolgan shariat amallarni zakot bermaganlar bor, boshqa bir ushur bermaganlar bor. Yana bularni qilmaslik barobarida Xudo harom qilgan narsalarni ichib, aroq ichib, pivo ichib, vino ichib, sigaret nosib ichib yurganlar qancha? Zino qilib yurganlar qancha? Bularni hammasini bizlarga halol yo harom ekanligini, to'g'ri yo noto'g'ri ekanligini, savob yo gunoh ekanligini bildirib turuvchi islom-ku. Islomni oddiy oilamizda, oilamizdagi bitta amaliga qarang. Va'budulloh, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Va'budulloh va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Allohga ibodat qiling deyapti. Alloh aytayapti. Va ani'buduni haza sirotum mustaqim va la ta'budu shayton shaytonga ibodat qilmanglar, shaytonga ergashmanglar. Mangagina ibodat qilinglar. Mangagina ibodat qilinglar. Mana shu eng to'g'ri yo'ldir deyapti. Xudo aytayapti. Allohning gapiga yurmaymizmi? Mayli, payg'ambarning gapi mo'tabar, u kishiga ergashlik kerak. U kishiga ergashlik Allohga itoat qilish bilan ati va man ato rasul faqat atolloh kim rasulullohga itoat qildi, u batahqiq menga itoat qildi. Va ma atakumur rasulu fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu. Rasululloh sizlarga buyurgan narsalarni qilinglar, nimadan qaytarsa undan qaytinglar deyapti. Mayli, bizlar nega Allohning gapiga yurmaymizmi? Alloh taolo ani abuduni menga ibodat qilinglar. Ibodat nima? Ibodat. Ibodat besh mahal namoz, ibodat Ramazon ro'zasi, ibodat zakot, ibodat haj, ibodat ota-onaga itoat qilish, yaxshilik qilish, ibodat halol kasb qilib, oila ro'zg'orga halol noz ne'matlardan yedirish, ibodat birodarlar, sudxo'rlik qilmaslik, ibodat pora olmaslik, pora bermaslik, ibodat birodarlar, ichmaslik, chekmaslik, zino qilma, hammasi ibodat bu. Qo'ldan kelgancha yaxshilik qilishlik, qo'ldan kelgancha yomonlikdan qaytishlik, bu hammasi ibodat deyapti buni. Alloh deyapti, qilinglar ibodat qilinglar deyapti. Tasavvur qiling, hokimsiz. Bir rayonni hokimisiz, tasavvur qiling. Qo'l ostingizdagi noyibiz, zamiz itoat qilmayapti sizga. Bir tinga olmayapti.
Ondan pasrağına ondan battar. Bir orta bir taşkilatı rahbari itaat kımı yaptı. Ne makalasız? Ne makalasız? O sizden hüküm çıkarayım. Oğuliz itaat kımı yaptı. Ben iş buyurmayın. Ben bari bir kımıyım ben de yaptı. Nikah kızı alıp koyun hatınız. Kımıyım ben iş buyurmayın. Ben sizge itaat kılıçlığım şart emez. Sizi buyurgen işlerinizi ben kılıçlığım mecburiyetim yok dese. Ne makalasız? O sizden hülasa kılıyın da. Herhalde başını silemeyiz. Herhalde rahmet demeyiz. O şey itaatsiz kimseye. Kayırdı bu mesin. İtaatsiz kimseler dünyada hor böyledi. İşten haydelgen hem şu bali başı da malamet başı taşı yöntgen hem şu başka bir mezhebimize gepler terk edin. Hem mesela şu itaatsizliğinden. Braderler, uzumuz ki itaatsiz kimseni keçirmeseken biz. Uzumuz ki itaatsiz kimseden razı bulmasakken biz. İtaatsiz bendesini Huda kadın keçirsin. Kadın itaatsiz bendesinden razı bulsun. Ailemizdeki bitti adetini, bitti amelini Allah-u Teala ibadet derecesi kurtarıp koyuyor. Allah'a ibadet kılın. Allah'a hiç kaçan zınhar ve zınhar şirk geltirmen ve sizin hayatınızın sebepçisi bugün ota onalaringizga yaxshilik qiling deyapti. Kim aytibdi buni? Olamlarni robbisi bo'lgan Alloh aytibdi. Kimga aytibdi? Mana shu yerda men farzandman. Mani otam bor edi. Mani otam bor, mani onam bor. Ana shu insonlar mani hayotimga sabab bo'ldilar. Men dunyoga kelganimda bir parça et edim, bir parça go'sh edim. Hatto yuzimga qo'ngan pashchani uchira olmas edim. O'zim turib, yirib, mana bu ne'matlar bilan qornimni to'yg'azib hojatga o'zim bora olmas edim. Mani yedirganam shu, mani ichirganam shu, mani oq taragan, oq yuvgan onam shu, otam shu loy changallab chang yutib boqqan shu odam o'zim endi bu itoat qilishim kerak deb yo'l topib olish kerak edi. Yaxshilik qilganga yaxshilik qaytarishlik insonning insofidan edi. Lekin insonda gumrohlik bo'lganligi uchun, insonda g'aflat bo'lganligi uchun Alloh taolo mana shu farzandni ota-onaga itoatini ibodat darajasiga ko'tarib ibodat qilasan menga shirk keltirma, undan keyin ota-onangga yaxshilikni qilasan, majbursan deyapdi. Va shuncha oyatlar turib, hali itoat qilmayapmiz-ku ota-onamizga. Ota-onamizga qancha oranglarda vaqtida zulm qilib, qancha-qancha ne-ne ishlarni qilib, ularni davliyni qilgan, ularni sahr qilgan, ularni kasal qilgan, ularni insul qilgan siz bilan biz emasmi? Endi ota-onalar norozi bo'lib o'tib ketdi-yu. Bugun farzandlardan shunaqa qahshatkiz zarbalar kelyapti boshimizga, tavqila anaklar kelyapti, go'yoki farishtadek qaysi gunohim uchun parvardigor menga bu azoblarni berding deb uyalmasdan surbetlarcha o'zimizni farishtada aytyo. A kechagi hayotga qaraylik, ota-onamizga qanaqa munosabat muomalada bo'lib qo'yganimizga qaraylik. Xudo buyuryapti-ku bu narsani, ota-onangga yaxshilik qilgin deyapti. Mana kecha otalar, kecha farzandingizdan nima yaxshilik ko'rdingiz? Kecha nima yaxshilik qildi sizga? Qani yeting. Mana dada duo qilib turdingiz, ishlarim yurishib ketdi. Mana shu ishimga Xudo barakot berib, mana shuncha foyda topdim. Mana shular bor mol-mulkim sizniki. Siz xohlagan joyga ishlatasiz. Har holda siz yomon joyga ishlatmaysiz. Ana chiqargan siyinimga berasizmi? Ali ishi yurishmayotgan ukamga berasizmi? Ro'zg'orga ishlatasiz. Mana deb oldingizga 1.5 million, 2 million, 5 million pul qo'yib qo'ydimi? Mana shu yigitlar qilyapsizlarmi shu ishni? Kecha otangizni og'ziga, onangizni og'ziga yoqadigan yaxshi bir taomni olib kelib, mana otajon, mana buni yeb oling, onam bilan bir mazza qiling, yana nima istaysiz, ko'yingiz tusagan narsani deb olib keldingizmi? Yo'q, o'zimizdan ortmayapmiz-ku, ulfatdan bo'shamayapmiz-ku, choyxonadan bo'shamayapmiz-ku. Abizarda İslomda itoatkorlik eng yuqori maqomda, itoat qilingan bandalar dunyoiy saodatida, oxiratni ulug' maqom darajatlarida va'da qilingan amal bu itoatdir. Eng itoat,
hozir mana seni itoat qilyapmiz deymiz. Ha, Robbim Alloh deymiz. Robbim Alloh deymiz. Hop, Robbing Alloh bo'lsa, Robbing senga nimalarni buyurgan? İmanını buyurganmi? İmanını buyurgan. Qani la ilaha illallohni aytib berchi? Tutilyapti. Aytib bera olmayapti. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadur rasulullohni ayta olmayapti. İmanının nechta sharti bor? Qani bolam, etchi san, hop musulmon ekansan. İmanının nechta sharti borsa, 7ta shartni aytib bera olayotgani yo'q. 7ta sharti bor, iymonni aytib bera olayotgani. Hozir Xudoga qasam bilan aytaman, mana shu yerdan birma-bir stoldan so'rasam, birma-bir qani iymonni shartini aytib beringsam, nechtaylar aytib bera olasizlar? Nechtaylar aytib bera olasizlar? Amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhir val qadari khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala val ba'si ba'dal maut. Mana shuni kim aytib bera oladi? Nechtaylar aytib bera olasizlar? Yana uyalmasdan Robbim Alloh deymiz. Yana uyalmasdan men musulmonman deymiz. Qaysi bet bilan? Kim ishonadi bu gapga? Xo'p, musulmonni iymonni birinchi, islomni birinchi sharti iymon ekan, Xudoga ishonish ekan. Keyingi shartichi, keyingi sharti nima? Islomning ikkinchi rukni nima? Namoz. Namoz. Allohga bandani har kuni itoatda turganligini birdan bir ko'rsatadigan, bandani har kuni 5 mahal Alloh bilan aloqasini bog'lab turadigan, dardini etadigan, Robbisiga shikoyatini qiladigan birdan bir ibodati namoz bo'lsa, bu namoz oxiratda jannatimizning kaliti bo'lsa, hozir nechtaylarni o'sha jannatiylari kaliti bo'lgan o'sha kalit namozi shaytonning qo'lida turibdi-yu. Shayton sizlarga berayotgani yo'q-ku. Men sanam jannatga kirib olgin, mayli men senga tegmayman. Men itoat qilib namozingni o'qib jannatga kirib olgin deb deyamadi. Uni demaydi u narsani hech qachon. Hech qachon demaydi. Demak, biz bu jannatni kalitini o'sha Allohning dushmani, payg'ambarning dushmani, musulmonlarning dushmani shaytonning qo'lidan bugun tortib olishimiz kerak emasmi? Bu yoqqa ber. Nimaga sen meni bundan olding? Bu axir bu meni jannatimni kaliti deb. Nega tortib olmayapsiz? Namoz payti bo'ldi, azon etilinyapti. Allohga hamlar bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Mana shu Urgut shahrini o'rtasida qat tiklagan Mulla Shodi domlamdan Xudo rozi bo'lsin. Mana shu insonning tashabbuslari, atrofdagi shogirdlari, himmatli, saxovatli insonlar bilan shuncha masjid qurib qo'yilindi. Ko'rsaz, havas qilasiz, kirsaz, chiqqiz kelmaydi. Mana shu masjidga bormayotganlaringiz qancha? Namoz o'qiyapsanmi desam, bir mahal bomda to'qib qo'yaman deydi. İçilerde var, bir marta bomda uyuyam, çelegem cette. Bir gün okusaydı, iki gün okumaysalar. Yani, cumaga bor yapız deydi. Ya sen ne mi? Hristiyan mısın? Bir haftada bir marta bor koysan. Sen nasara mısın? Bir marta çirkoga bor koysan. Bana sen de pop oldu ya. Bana keçir var, yine günahım sen böyle seni keçirdim deydi. Ne mi? Gayredin mi sen? Sen şumunan cennetke kiremendi bu ile yapsan. Nega sen bozordagi do'koningga bir hafta bir marta bor savdo qilmayapsan? Nega sen bir marta ovqat yemayapsan? Bir haftada bir marta, xo'p, bir marta ibodat qilayotgan ekansan. 5 mahal ovqatni urasanda do'koningni bir kun ochmay qolgin, bir kun do'koningda savdo bo'lmay qolsin, qayer holga tushasan? Nega sen ibodat shunaqami? Bir mahal qayerda kim senga va'da qildi? Bir mahal jumani o'qib turaver, men kechirib yuboraman degan kim bor orqangda turgan kim? Xomiying kim seni? Azobdan qutqarib olaman degan, mana men turibman degan kim? Ulardan ham battar hali ahmoqlari bordi. Nima emish? Biz endi namoz o'qimaymiz-u, ora-chora ichib turamiz, aroq ichib turamiz-u, lekin bizning qalbimiz pok deyapti. Bittan ke, mana bu yerga kela, shu pokligingni ko'rsat. Biz ham o'rganaylik, senga shogird tushaylik, qanaqa qalb aroq ichib agar qalbni poklash mumkin bo'lsa, bizam o'rgat, bizlarga ham bir shogirdlikka ol, agar shu gaping rost bo'lsa. Qaysi bet bilan aytyapsan? Xudo harom qilgan narsani, Xudo harom qilgan narsani ichib qalbim pok deyapsan. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning yoshlari 4 yoshliklarida Banu Sa'd qabilasida Halima onamni
qo'ylarini cho'lda boqib turgan paytlarida emikdosh akalari Abdulloh Halima onamni o'g'illari bilan qo'y boqib yurgan paytlarida ikkita oppoq libosli ko'rkam insonlar kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'sha joyda ushab yotqizib muborak ko'ksilarini yorib qalblarini yorib danakdek mana shundoq keladigan yuraklarini yorib qop qora bir qon lahtasini parchasini oldilarda ey Muhammad mana bu seni qalbingda shaytonni nasibasi edi biz endi buni sandan tozalab olib tashadik deb jannatdan olib kelingan tillo jomlarda idishlarda havzi kavsarlar bilan yuraklarini yorib ochib yuvib yana joyiga tikib qo'ydilar. Dunyo dunyo bo'lsin, dunyoda bu darajada operatsiya qiladigan insonni qalbidan shaytonni nasibasini olib tashlaydigan professor hali onadan tug'ilgani yo'q, bundan keyin ham tug'ilmaydi. U Hindistonga borasizmi, tibbiyoti rivojlangan Amerikaga borasizmi, go'rga borasizmi, bunaqa operatsiya qilib beradigan professor dunyoga kelgan emas, kelmaydi ham birodarlar. Demak, Rasululloh Allohning eng suyukli bandasi edi, habibi edi, payg'ambari edi. Shu insonni qalblar shaytonni nasibasi bo'lgan ekan, bu tozalangan ekan, ikkinchi marta merojga chiqayotgan paytlarda xuddi shu operatsiya qilingan bo'lsalar, o'sha narsa yana takror bo'lgan bo'lsalar, biza aroq ichib, bugun namoz o'qimasdan, bugun roza tutmasdan, bugun Allohga itoat qilmasdan, og'zimizda sigaret nosvoyiz hidi bilan sasitib yurib, qaysi bit bilan qalbim pok deyapmiz? Namozxonni bitta ikkita xatosini ushlab oladida, ko'rib oladida, bunaqa namoz o'qigandan ko'ra o'qimay yurgan yaxshi-ku deyapti. Qo'yver, u namozxonni xatosi, u islomni xatosi emas u. Dinni xatosi emas u, iymonni xato, u o'zini kasofati u. Namoz o'qib turib xato qilib yuribdimi, o'zini shaxsiy aybi, u islomniki emas u. Senga demak yoqmayaptimi shu namozxonni qilayotgan namozxon nosvoy chekyaptimi, nosvoy sigaret chekyaptimi, nosvoy hali aroq ichyaptimi, senga yoqmayaptimi shu? Sen o'shanga o'xshamagan namozxon bo'l. O'shani xatosini qilma. Allohning oldida sevgili bandaga aylanasan. Gunohdan qo'rqmay qo'ydik. Xatolardan qo'rqmay qo'ydik. Payg'ambar alayhisalom mu'min bilan musulmon o'rtasidagi farqlarni oddiy narsalarda ko'rsatganlar. Sizlarni qilgan yaxshiliklaringiz sizni xursand qilsa, qarang, sizlarni qilgan yaxshiligingiz sizlarni xursand qilsa, qilib qo'ygan xatolaringiz sizlarni vijdonga ro'para qilsa, vijdon azobiga ro'para qilsa, o'shandan xafa bo'lsalaringiz bilinglarki sizlarni qalbingizda iymon bor dedilar. Musulmonni sifati shundoq. Yaxshilik qilsa xursand bo'ladi, ruhi ko'tariladi. Yomonlik qilib qo'ysa voy bekor qildim, shuni qilmasam bo'lardi deb afsus qiladi birodarlar. Qancha xato qilib, kamchilik qilib, gunoh qilib afsus yo'qmi? Haligi pushaymonlik yo'qmi? Avara bo'lmang, qalbimizda iymon yo'q. Iymon yo'q, bo'mbo'sh. Itni shaytonlar egallagan, nafs egallab bo'lgan birodarlar. Yana payg'ambar alayhisalom mu'min bilan musulmonni farqini aytadilar. Mu'min o'zi tomonidan qilingan xatolarni, gunohlarni tog'dek his qiladi. Tog' hozir mana shundoq tepamga top etib bosib, mani majag'lab o'ldirib qo'yadi, xavfda yashaydi. Munofiq esa qilib qo'ygan xatolarining burnini oldida vizillab uchib turgan pashchaga o'xshatadi, pishtsam uchib ketadi deb o'ylaydi dedi. Munofiq mana shunday ekan. Yengil sanamaylik birodarlar. Hozir mana shu yerda har xil yoshdagi odamlar o'tiribdi. Har xil yoshdagi. Kalendarni olib, kalkulyatorni olib ochib, tug'ilgan kunimizni, qaysi kunligini bilamiz. Agar
kalkulyatorga solib chiqaradigan bo'lsak, bugun nechchi yilu, nechchi oy va nechchi kunlik bo'lganimizgacha chiqarishligimiz mumkin. Nechchi qancha hayotgacha kunigacha chiqarishlik, bugun nechchi kunlik bo'ldik. Chiqarishligimiz mumkin. Uni hamma qila oladi. Lekin birodarlar, buyog'ida qancha qolganligini hech kim bilmaydi. Oldimizda qancha hayot qolganligini hech kim bilmaydi. Ehtimol mana shu yerda o'tirganlarni ertaga kimmidir yoki bugun janozasi o'qilishligi ehtimoli juda ham yuqori birodarlar. Kamida bitta. Yo'inki mana shu yerga kelgan insonlarga tegishli bo'lgan insonlardan ertaga janozasi o'qilishligi ehtimoli juda ham katta. Nimadan xotirjammiz? Nimaga bemalolmiz? Qachon qaytamiz? Qachon itoat, qachon ibodatga qaytamiz? Birodarlar, ajilu bis solati qabla al faut. Payg'ambar sallam: "Ey ummatlarim, namoz qazo bo'lmasdan oldin namozga shoshilinglar", deyapti. Namoz namozxonni kutmaydi, namozxon namozni kutish kerak birodarlar. Bugundan tavba qiling, bugundan Allohga chin dildan Alloh tavba qildim. Hayotimni behudaga o'tkazib qo'yibman, umrimni behudaga sarf qilib qo'yibman. Bo'sh aravani shaldiratib yurgan ekanman. Oxiratga shu aravani bo'sh oborsam, meni boshimga nima balolar yog'adi? Xudo menga hidoyat ber, menga iymon ber, menga amal ber deb bugundan o'sha oxiratingizga sudrab ketayotgan aravaga nimadir orting. Nimadir soling. Ertaga kech bo'lmasdan va ajilu bit tawbati qabla al maut, o'lim kelmasdan oldin tavbaga shoshilinglar dedilar. U foydasi yo'q kegin. Chunki manaman degan insonlarni ko'rdik, karillagan, boyligi, amaliga suyanib, dinni nazariga ilmadi, dindorlarni nazariga ilmadi. Oxir oqibat shular dindorga muhtoj bo'ldi. Yosin o'qib bersin deb bir banisadan messestrani olib kelgani yo'q, doktorni olib kelgani yo'q. O'sha ustidan kulgan mullalarni olib keldi. Domlalarni olib keldi Yosin o'qib qo'ygani, dam solib qo'ygani. O'lgandan keyin birorta bir tashkilotni rahbarini olib kelgani yo'q. Imomni olib keldi janoza o'qib bering deb. Qabrga qo'ygandan keyin o'sha ahli Qur'onga aytdi, taborak o'qib bering deb. Birodarlar, din bizlarga to tug'ilganimizdan o'lib qabrga kirgunimizcha, qabrdan keyin o'sha oxirat jannatga kirgunimizcha bu din kerak birodarlar. O'ldi ketdi emas, din bizlarga o'lganimizdan keyin ham orqamizda qolgan farzandlarimizga otangga ehson qilib qo'ygin, bir dasturxon yozgin, qarindoshlarni chaqir, otangni ruhiga bir ehson qilgin, otangni nomidan sadaqot qilgin, otangni nomiga bir tilovat qilgin deb turadigan din bu birodarlar. Boshqa tashkilot emas, boshqa muassasa emas, din etyapti shuni. Hatto bizlarni qabrga kirganimizdan keyin ham eslab turadigan, bizlar haqimizda yaxshilik qilib turish kunda turadigan bu din birodarlar. Bitta oxiriga gapim, inson hayoti dunyoda yashab 60-70-80 yil yashaydi. Oxir oqibat o'lim sharbatini ichadi. Buni hamma ichadi. Qop ketgan odam yo'q biror joyda. Hamma ichadi. Dunyoga kelgan har kishi o'limdir oxirgi ishi deydi. Oxirgi ishimiz o'lim bilan tugaydi, tamom. Oxirgi bekat shu. O'lamiz. O'lgan insonni nima qilyapti? Qani aytinglarchi? O'lgan inson o'ldi, o'lgani ma'lum bo'lganidan keyin birinchi o'rinda o'sha oila a'zolar farzandlar, aka-ukalar bu insonni o'lganligi haqida e'lon qilyapti mahallaga, go'rkovga, g'assolga, domlaga, mahallalarga janozani e'lon qilyaptimi? Kim qilyapti? Kim qilyapti? O'sha o'lgan insonni aka-ukalari, jigarlari, farzandlari qilyapti. Nima uchun ularni chaqiryapti? Otamiz endi o'ldi, bizga kerak emas. Bizning uyda bu insonga joy yo'q. Bir kun, ikki kun olib qola olmaymiz. Shuning uchun tezroq o'zini haqiqiy uyiga olib borib qo'yaylik deb qiladi bu ishni. Yo'q, shuncha yil
Sıkkan bundan keyin ham sig'adi deb hech kim otasini o'lgan jasadini bag'rida olib yotgani yo'q. 10 xonali, 15 xonali uy qurgan ota o'sha 10 xonani bittasini maqbara qilib qo'yayotgani yo'q otani uchun. Olib borib, u kimsasiz sahroga olib borib ko'madi. Nima uchun? Kerakmasligi uchun. Xudo aytadiki, "Ey bandam, sen endi farzand, zurriyot aka-ukalaringa kerakmasliging uchun seni tezda 4-5 soat ichida yuvib, g'usl qilib, kafanlab olib borib, ana qabristonga, qabrga olib borib ko'rmadi. Ey bandam, mandan yuz o'girma. Mandan yuz o'girma. Mani yo'limdan qaytma. Men buyurgan ibodatlarni vaqtida qil, namozingni o'qi, ro'zangni tut. Haromlardan qayt. O'sha san farzandlaringa kerak bo'lmagan kuning qabristonga olib borib qabrga tiqqanda ham hech kimga kerak bo'lmasang, men sen menga keraksan. Men seni bu yerda yolg'izlatib qo'ymayman. Sen menga keraksan. Shuning uchun meni dunyoda unutmagin" deb turgan bo'lsa, kim sizga erta qiyomat qabrga kirganingizda kim qaysi o'g'lingiz kirib yotdi? Qaysi biriz otangizni qabriga kirib bir kun yotdingiz, bir sutka, bir hafta yotdi? Yotmaysiz. Shundoq ekan, bizlarning farzandlarimiz ham kirib yotdi. Ana shu joyga kiradigan bizning iymonimiz, bizlarning namozimiz, bizlarning zakotimiz, bizlarning ro'zamiz, bizlarning hajimiz, ota-onaga xizmat, qo'ni-qo'shnilar bilan totuvlikda yashash, qavm-qarindoshlar bilan siylay rahimda, yetim-yesirlarni boshiga silash, hammasi o'sha qabrimizga kirib bizlarni yolg'izlatib qo'ymaydi birodarlar. Qabr al-qabru rawzatun min riyazil janna aw khafaratun min khafaratin niron. Qabr dedilar, jannat bog'chasidan bir bog'cha ham bo'lishligi mumkin, yoinki do'zax quduqlardan ham bir quduq bo'ladi deganlar. Qaysi biri yaxshi? Bizlarni qabrga kirganda jannat rohatini beriladigan qabr yaxshimi, keng, yorug', ne'mat bilan to'la qabr yaxshimi, yo ilon chiyonga to'lgan, azobga to'lgan, tutunga to'lgan qabr yaxshimi? Qaysi biri yaxshi? Albatta birinchisi yaxshi. O'shaning uchun harakat qilaylik. Biror bir insonga hayoti dunyoda uy qurib, mana senga kaliti yashavur degan deyilmagan edik, qabrimizni ham jannatimizdagi qasrimizni ham bizlarga birov obod qilib, mana yashavur demaydi birodarlar. Muhammadjon Qorakam, Alloh rozi bo'lsin, kechqurun bilan yo'l yurib, mana shu ehson sohiblarini takliflarini hurmat qilib, qariyb 700-800 km yo'l bosib ketdilar. Alloh bu kishimdan rozi bo'lsin birodarlar. Ota-onalardan rozi bo'lsin. Mana bu insonlarni qiroatlardan bir eshitib, İza tuliyat alayhim ayatuhu zadatku imanan dedi Xudoy taolo sura Anfolda. Vaqtiki Allohning oyatlari o'qilinsa ularning iymonlari ziyoda bo'ladi deb Xudoy taolo mu'minlarni maqtagan joylari bor. Ana shu mu'minlardan bo'lishligimizni hammamizga nasib aylasin. Shamsiddin ukamiz boshliq, aka-ukalar, Najmiddin, Muhiddinmi, Muhriddinmi? Muhiddin ukalarimiz farzandlari Biloliddinga sunnat to'yi munosabati bilan shuncha jamoatni yig'ilishligiga sabab bo'lib xarajat qilib, harakat qilib, ixloslarini bir ziyoda qilib, bir ham qishloqlarimiz, ham shaharlarimiz bir suhbat eshitsa, amri ma'ruflar eshitsa, o'tgan otamlarni ruhlari shod bo'lsa, xonadonimdagi hoja onam uzoq yillar duogoy bo'lsa degan niyatlarni qalblariga tukkan ekan, inshaalloh mana Allohning kalomlaridan tilovat qilib ustozimiz Qozi domlam inshaalloh chiroyli duolar qilib beranlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.